Sir bo'lmasa nechta turmush qurgansiz? Bolalarim ko'p deb ko'p ta'kidlaysiz-da. Sanash kerak buni. Chunki sir ayta olmayman. To'g'risi, nima qilaman yashirib? Allohdan yashirmaganki, insonlar kim bo'ptiki yashirsin. Hamma bolalaringizni ta'minlaysizmi? O'zingiz 100%. Aliment bilan bog'liq savolimiz ham bor. Biz har bitta qahramonga beramiz. 2-3 ta savollarimiz bor. Aliment to'lamasa munosabatini so'raymiz. Agar o'zi aliment to'laydigan bo'lsa, u haqida so'raymiz-da. 2 ta bolaga aliment to'layman. Bitta qizim Germaniyada yashaydi. Zotan unga bir ortiqcha xarajat qildim deb ayta olmayman. Endi qilgan joylarim bor. Endi u endi hozir 19 yoshda. 19 yil davomida nimadir qildim qizimga men deya olmayman. U demak birinchi turmushingizdan. Birinchi turmushimdan ajrashganman. Ikkinchi turmushim 3 ta farzandim bor. Полное обеспечениеda. Uchinchi turmushim bitta o'g'lim bor, aliment oladi. To'rtinchi turmushim bitta o'g'lim bor.